Assalomu alaykum. Barchamizga ma'lumki, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan respublikamizning barcha hududlarida aholi bandligini ta'minlash, daromadini oshirish, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha mahallabay ishlash tizimi joriy etilgan va hayotga tatbiq etib kelinmoqda. Bu bo'yicha demak bizning Andijon viloyatida ham bo'yicha samarali ishlar olib borilyapti. Ayni damda biz Izboskan tumanidamiz. Mahallabay ishlash tizimi bo'yicha mazkur tumanda amalga oshirilgan ishlar bo'yicha suhbat qurish uchun demak Izboskan tuman hokimining birinchi o'rinbosari Nozimjon Jo'rayevni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tumanimizga xush kelibsizlar. Rahmat. Mana shu davlatimiz rahbari tashabbusi bilan joriy etilgan mahallabay ishlash tizimi bo'yicha tumaningizda qanday ishlar olib borildi? Tumanimizda muhtaram prezidentimizning shaxsan tashabbuslari bilan mahallabay ishlash tizimi joriy qilingandan keyin tumanimizning aholisi oilaviy daromad tadbirkorlarga yo'naltirish, oilaviy daromad topish maqsadida aholida qiziqishlar uyg'ondi. Jumladan tomorqasidan unumli foydalanish, bir yilda 3 martadan hosil olishga ham erishilyapti fuqarolarimiz tomonidan. Mahallabay ishlash tizimi bir tahlilini qilib tuman miqyosida ko'radigan bo'lsak, 2020 yilda xorijdan qaytganlar soni 1200 nafardan ortmagan. Mana 2021 hisobotlarida ko'rdik, 5200 nafardan ortiq fuqarolarimiz, ya'ni respublikamizga vatanimizga qaytib kelgan. Bu barchamiz uchun bu albatta quvonchli hol. Bu narsa fuqarolarimiz o'zining xonadonida tadbir oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanish, o'zining oilasi davrasida bo'lish, ayniqsa xususan ayollarimiz, xotin-qizlarimizni vaqtlardan unumli foydalangan holatda tadbirkorlikka yo'naltirish, hunarmandchilik, chevarchilik bilan shug'ullanishga birmuncha qulaylik yaratdi. Nozimjon aka, shu o'rinda savol tug'iladi-da, mahalla drayverlari aniqlanib, o'sish nuqtalari belgilab olindi-da. Sizlarni tumaningizda nechta mahalla bor va ularni qaysi yo'nalishlar bo'yicha mahalla drayverlari belgilab olingan? Tumanimizda 63 mahalla faollar yig'ini mavjud bo'lib, 18 dan ziyod yo'nalish bo'yicha mahallalarimizni o'zining ichki imkoniyatidan kelib chiqib, o'sish nuqtalari, ya'ni drayverlar aniqlab olingan. Tumanimizning aholisi asosan hunarmandchilik, issiqxona usulida gul va manzara daraxtlar yetishtirish hamda qishloq xo'jalik mahsulot yetishtirish bilan shug'ullanadi. Bunga misol qilib mana Gudur mahalla fuqarolar yig'ini misol qilishimiz mumkin. Albatta, ayni damda biz Izboskan tumanidagi Gudur mahalla fuqarolar yig'inidamiz. Bu yerda bilamizki, Nozimjon aka asosan savatchilik bilan shug'ullanuvchi yurtdoshlarimiz juda ham ko'pchilikni tashkil etadilar. Albatta, ular o'sish nuqtasi orqali o'zlarining daromadlarini oshirib borishayotgandir. Nima deb o'ylaysiz? Albatta, misol uchun bir 4 yil, 3 yil oldingi holatlarda oladigan bo'lsak, bitta xonadonning o'rtacha daromadi 1 million 300 ming, 1.5 millionga ham bormagan. Hozirda bitta oila o'rtacha bir oyda 5 milliondan ziyod daromad topyapti. Rahmat katta. Demak, ayni damda biz Izboskan tumani misolida mahallabay ishlash tizimida olib borilgan ishlar haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Ayni damda esa bizni Gudur mahalla fuqarolar yig'ini raisi, hokim yordamchisi, demak, mahalladagi yoshlar yetakchisi kutib turishibdi. Assalomu alaykum. Demak, bugungi kunda mahallabay ishlash tizimi bo'yicha mahallangizda olib borilgan ishlar xususida to'xtalib o'tsangiz. Avvalo assalomu alaykum. Mahallamizda mahallabay ishlar tizimida ish yuritish bo'yicha xonadonma xonadon yurib, xonadondagi muammolarimiz aniqlandi. Bizi mahallamizda 600 bitta xonadon bo'lib, shundan 247 tasi savatchilik bilan shug'ullanishadi. Hunarmandchilik, savatchilik bo'yicha bundan 4 yil, 5 yil oldin biz savatchilarimizni ozgina muammolari bor edi, naqd pulga sotib olib kelishadi. Buyog'i Toshkent, Bekobod shunaqa uzoq yerlardan, cho'llardan qirqib kelishadi. Bizni savatchiligimizni novdalari hali devor gulimizdan olinadi. Shuning uchun naqd pulga sotib olishadi. Qiynalishardi, muammolarimiz bor edi pul masalasi bo'yicha. Mana xudoga shukur, prezidentimizning tashabbusi bilan imtiyozli kreditlar berildi. Kredit olishib foydalanishdi. Ikkinchi foydali, bizga foydali bo'lgan tomoni bu imtiyozli kreditni naqd pul hisobida chiqarib berishdi. Naqd pulga hozirda novdalarni sotib olib kelishib ishlari ancha yengillashib qoldi pul masalasidan. Shu savatchilik orqasidan ancha foydalanishib ko'pchilik
rivojlantirishi oldi. Uylar qilishyapti, to'ylar qilishib, mashinalar olishyapti. Omadxon opa, shu o'rinda bir savol tug'iladi-da. Demak, mahallada qancha oila istiqomat qiladi va ularning qanchasi mazkur driver, ya'ni savatchilik bo'yicha shug'ullanishadi? Mahallabay ishlash tizimi bo'yicha. Mahallamizda 3320 bitta aholi soni bo'lib, 600 bitta xonadonimiz bor. Shu 600 bitta xonadonimizda 247 tasi shug'ullanishadi. 50% chetlarga sevatlarini rivojlantirib olib chiqishgacha borishyapti. Chetlarga Qozog'iston, Tojikistonlargacha borib sotib kelishyapti savatlarimizni. Endi bundan da ko'paytirmoqchimiz. Chunki bizga imtiyozli kreditni foydasi ancha yillar bo'lishdi. 500 taga yetkizmoqchimiz xonadonimizni. Rahmat katta. Demak, ayni shu kunlarda muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan yana bir katta bir tashabbusga qo'l urildi. Ham bo'lsa o'sha mahalla raislari yoniga, demak, ikkita qanot berildi. Ya'ni o'sha hokim yordamchilari va o'sha yoshlar yetakchisi. To'g'ri, bu bo'yicha qanday ishlar, hamkorlik qanday ketyapti? Hozir bu ikkala yordamchilarni bo'lgani bizga ancha yordam bo'ldi, ishlarimiz yengillashdi. Ikkala yordam hokim yordamchisi hamda yoshlar bilan ishlash yordamchisi bo'yicha hamkorlikda ish olib borib, xonadonma-xonadon yurishib, muammolarni aniqlashib, bizga ancha yengillik beryapti. Meni ishlarim ancha yengillab qoldi. Rahmat katta. Demak, mazkur jarayonda hokim yordamchisini ham so'zga tortsak, marhamat o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Ismim Iskandar Jabborov. Hurmatli prezidentimiz tashabbusi bilan hokim yordamchisi lavozimi tashkil etildi va hokim yordamchisi lavozimida ish boshlashdan oldin bizga o'quv kurslari joriy etilib, shu o'quv kurslarida o'zimizni bilim malakamizni ancha saviyamizni oshirib, hozirda mana xonadonbay ishlash bo'yicha xonadonlarda har bitta xonadonga kirib, uni dardi, tashvishlarini o'rganib, hozirda shu sektor rahbari birgalikda dardi, tashvishlarini muammolarni hal qilyapti. Demak, mahallabay ishlash tizimida ham hokim yordamchilari faoliyati juda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Omadxon opa, ruxsat bersangiz, bitta xonadonga kirsak-da, mana shu savatchilik bilan shug'ullanayotgan oilalar bilan bir suhbat qursak. Mayli, mana hozir Ali Nodirbegimiz bor, mana endi ko'proq chuqurroq shug'ullanayotgan i ishlarini yo'lga qo'yib olgan, imtiyozli kreditni nima deydi? Namunali foydalanayotgan Nodirbek xonadoniga kiramiz i to'qiyotganlarimiz bilan. Ko'ryapmizki, Nodirbek akani uylari, demak, yaxshi holatda. Mana shu hunarni orqasidan bo'lsa kerak. Mana shu savatchilikni orqasidan rivojlantirib, uylar qilyapti, to'ylar qilyapti, mana mashinalarni oldi, ikkita qizini kontraktda o'qityapti. Qiynalmay, shu savatchilikni orqasidan kun ko'rishyapti. Rahmat. Demak, aytishimiz mumkinki, mahallabay ishlash bo'yicha yaratilgan yangi tizim aholimizni daromadini oshirish, bandligini ta'minlashga juda katta ahamiyat berilyapti. Rahmat. Kambag'allikdan chiqarishda i aholini ish bilan band qilishda bizga yaxshi foyda berdi. Rahmat katta. Qani, boshlasangiz. Nodirbek. Assalomu alaykum. Hormilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasa hormilar endi. O'zingizni tanishtirib, bir faoliyat haqida qisqacha. Men Aliyev Nodirbekman. Mana shu hunarmandchilik bilan shug'ullanaman. Savat, mana shu chetki, mana shu anaqalarga qilib tayyorlab chiqaramiz. Qachondan beri shug'ullanasiz bu kasb bilan? 20 yildan oshiq bo'ldi. Shu savat orqasidan nima qilamiz-da, oilaviy nima qilamiz, ishlatamiz. Daromad topiladi. Daromad topiladi, daromad qilamiz. Qarang, Nodirbekka oldingi davr qanday edi-yu, bugungi davrda hunarmandlar uchun, tadbirkorlar uchun yaratilgan sharoitlar qanday? Sharoitlar o'ta yaxshi bo'lib qoldi. Mana 5-6 yildan beri oldin chet davlatga eksport bo'lmasdi, xudoga shukr, mana hozir boshlandi. Mana chetga chiqarishni boshladik hozir. Ishlarimiz yaxshi ketyapti. Kreditlar mana davlat tomonidan, prezident tomonimizdan kiritilib berdi. Rahmat. Olib mana shu mablag'larga sarflab ishlatyapmiz odamlarga, hammalarga. Mahallabay ishlash tizimi bo'yicha joriy etilgan yangi, demak, amaliy ishlar mana shu siz kabi hunarmandlarga, siz kabi, demak, tadbirkorlarga juda ham qulaylik yaratyapti-da. Albatta. Bugungi kunda, demak, xonadonda necha kishi ishlaysizlar va mana shu savat to'qish jarayonlari qanday kechadi? Biz oilaviy oilada 6 tamiz, keyin uning qo'shnilarimiz chiqadi, yosh shogirdlarimiz bor. 10 ta oshiq odam ishlaydi. Demak, oila a'zolaridan tashqari qo'shnilarni ham ish bilan ta'minlagansiz. Albatta, qo'shnilarim yordamlashadi. Ulardan mana shu daromadimizdan chiqarib beramiz ularga. Mana shu savat to'qish jarayonlari qanday kechadi va necha savat bu yerda? 2 savatlar bor. Ona savat bor.
Ular o'rgan mash boshlandi, mash yangi to'qilish naqasi. Yo'nalishi. Yo'nalishi bo'lak. Endi borgan sari endi nipoyga qarab borgan sari yaxshi. Raqobat ali hunarda bir qancha chiroyli chiqarsang, o'shancha naqa raqobat naqa ko'payadi deganda mana bo'sh bolachcha oldin bundan to'qirdim mana. Hozir endi buni kirish chet davlatda mash kraska qilib naqa sifat hozir naqa qiladiku? Sifat e'tibor talab ortishi uchun kraskalar chiqaryapmiz. Chet davlatlarga. Rahmat katta. Endi ruxsat bersangiz shu ishchilaringiz ham so'zga tortsak, bu yerda demak qo'shnilar ham ish bilan band bo'ladilar. Assalomu alaykum, o'zingiz tanishtirsangiz. Marhabat, bizga gapiroq kelib olasiz. O'zingiz tanishtiring. Men Mini Vasevaraman. Mana xonada Nodir akamga ishchi bo'lib chiqqan, ishlaymiz xullas. Men ha, qo'shnimiz. Endi men kelganim, kelin bo'lib tushganimda unaqa narsalarni umuman bilmasdim. Kim bekar o'tirgandan ko'ra deb chiqib. Mana bir oy deganda o'rganib oldim. 3 yildan beri mana menim savat to'qib oilamni ro'zg'orga o'z hissam qo'shmoqdaman. Agar sir bo'lmasa, bir oyda qancha daromad topib, oilaga ro'zg'orga yordam qilyapsiz? Masalan, bir oyda o'zim 2 million so'mlik savat to'qiyman. Demak, uy yaqin, qo'shni, uy ro'zg'orlaridan bo'shagan holatda, uy ishini ham qilamiz, yaqin qo'shnimizga chiqib, shu ishlar qilyapmiz. Rahmat katta. Nodirbek aka, umuman olganda mana shu savat to'qish jarayonida umuman yaratilgan sharoitlarda eng muhim jihat nimalardan iborat? Savat to'qishda alohida e'tibor nimalarga qaratish kerak? Asosiy e'tibor ishlab chiqarish naqosini oshirish, sifatini oshirish kerak. Qancha sifatli chiqarsangiz, chetga yaxshi oladi. Materialni sifatli chiqarish kerak. Sartrobga qilishga hamma narsani o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Biz shuning uchun sifat qancha sifat chiqarganimiz hisobiga klientlarimiz nima qilamiz ko'proq. Yaxshi. Demak, mahallabay ishlash tizimi bo'yicha joriy etilgan amaliy ishlar natijasida siz o'zingiz bilan bir qatorda, oila a'zolari bilan bir qatorda qo'l qo'shnilarni, demak, mana bu shogird bolalarchalarni ham ko'ryapmiz. Ular demak, bo'sh vaqtlarida o'zlari quna ham hunar o'rganyapti, ham moddiy daromadga ega bo'lishmoqda deya olamiz. Demak, bugungi kunda mahallabay ishlash tizimi bo'yicha sizga davlatimiz tomonidan qanday imtiyozlar, sharoitlar yaratildi? Davlat tomonimizdan kredit berdi. Kreditga asha chetga borib, uni Samarqand, Buxorolardan cho'pa yig'ishtirib kelamiz. Mashinada, Isuzilarda yuklab asha odamlarda anaqa dala agaratlarga ekilgan bo'ladi. Ashlardan olamiz, sotib olamizda. Mana shuqa olib kelamiz, uyga olib kelib, tayyorlab ishlab chiqarib, mana shunaqa qilamiz. Ayni damda demak yana bir qulaylik shundan iboratki, mazkur hududda demak qo'ni qo'shnilar shaharga bormagan holatda, yo'l kira haqlari xarajat qilmagan holatda, tushlik ham menimcha shu yerda bo'lsa kerak. Mana shu sharoitlarga ega bo'lgan holatda o'zini daromadlarini oshirishga muvaffaq bo'lyaptilar. Albatta, mazkur mahallabay ishlash tizimida 3 bo'g'in bor, ya'ni bu birinchisi o'sha har bir oila tadbirkorligini yo'lga qo'yish bo'lsa, ikkinchisi o'sha mahallani o'sish drayverini aniqlab, bu bo'yicha yo'naltirish. 3 tizim esa bu albatta soliqchi xodimlar bevosita bog'liq, bu soliqchi ko'makchi tadbirkorga tamoyili asosida demak ajoyib ishlar ham olib borildi. Bu yerda tuman soliq inspeksiyasi rahbarining o'rinbosari Otaxonov Azamatjon aka turibdilar. Azamatjon aka, bugungi kunda tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, ularga bir ko'mak berish bo'yicha mahallabay ishlash tizimi bo'yicha soliq tizimida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Bizni soliq inspeksiya xodimlarimiz o'zlariga biriktirgan hududlarda mana shu Gudur mahalla fuqarolariga Qobiljonov rahmatli biriktirilgan har bir xonadonlarga kirib, ularga tadbirkorlik qilishda haligi yo'l yo'riqlarini o'rgatish, yollanma xodim jalb qilganda qo'llaniladigan soliqlar, imtiyozlar bilan tanishtirib o'tib boryapti. Shundan tashqari bu hunarmandlarni o'z-o'zini band qilishda, ro'yxatda o'tkazishda amaliy yordam berish, oilaviy korxonalar tashkil qilishda, yakka tadbirkor sifatida ro'yxatda o'tkazib, ularni hunarmand uyushmasiga a'zo qilgan holda faoliyat ko'rsatishga yaqinda yordam beryapti. Ulardan ishchi o'rinlarni yaratib, soliq imtiyozlaridan foydalanish bo'yicha tushuntirishlar olib borib, shu amaliy yordam berib kelyapmiz. Rahmat katta. Demak, Andijon viloyatining har bitta hududida mana shunday mahallabay ishlash tizimi bo'yicha amaliy ishlar olib borilmoqda. Bu haqda kelgusi dasturlarimizda ham xabar qilib boramiz.